tuxumini deb to'xini o'ltirmak. Ammo sen to'xuning go'shiga amroqmi yoki tuxumig'imi? Albatta to'xuning go'shiga amroq. Qarasini, bek oshko'zkansan. Men tuxumiga amroq. Uyimizda to'xu bor edi. Men seni to'xu go'shi bilan mehmon qilay. Yo'q, tuxum bo'lmasa bormayman. To'xuning qo'shig'ida tuxumi bor. Uni o'ltirsakla bo'lmadimi? Sen tuxumni yegin, men go'shini yeyman. O tuxumni deb to'xuni o'ltirish degandek ish bo'ladigan bo'ldi. Ajdodlarimiz mushunda qildi-kanda. Bu hikoya nihoyatda tinish bir kentda yuz bergan. Voyja. Hamma, buncha aldirash nagman qandingiz? Voy, kechiring yigit. Men to'xuni ko'yga demangan. To'xuning ko'ydek nemisi bor? Ojo, siz o'ylagandek odatdagi to'xulardan emas. O degancha oltin tuxum tug'adigan alohida to'xu. Rasman, emsi memo berib ko'rib kelay. Bo'ldi demsa, yuring. Sizni boshlab boray. Keldik. Mushu shu. Qarang, u to'xu ana. Qani, to'xu bek ko'pkan-ku, zodi qaysisi? Ana avu, quyruqida qizil peyva to'xu shu. Ha, ko'rdim. Qarasam, u to'xu odatdagi to'xularga o'xshashla turmamdi. Voy, u odatdagi to'xu emas. Gapimga ishonmayapsiz? Uchu rassalla oltin tuxum tug'di. Emsa, uning tuxumini opirib satsa, tizda beyib ketgidaq-ku. Agar u to'xu mening bo'lgan bo'lsa, xushalliqdan beshim ko'kka yetgan bo'ladi. U to'xu kulyapti nima? Qaraganda u kayfiyatini tamshalayotgan o'xshaydi. Demak, uning tuxum tug'ishiga ozli qopdi. Bu maqtuqam, yana tuxum tuqqadaksan-da. Sen bo'lsang, men cho'qim beyib ketaman. G'ayrat qil. Kucha. Asta, zodi nima bo'lgandi? U to'xu texish tug'maydi-ku. Oz qoldi. Ajab, hozirgacha tug'maydi-ku. Qo'stig'ini yerib, ko'rib baqsamla bo'lmadimi? Yana oltin tuxum bor ekan. Ha, rostilla oltin tuxumkan. Bu haqiqatan xosiyatli to'xukan emasmi? Rostkan. U odam bek o'tgan. Bugun oltin tuxumga erishgani bilan, ertadan boshlab oltin tuxumga erishamaydi-da. Bu to'xu nima degan bechora? Kichik do'stlar, endi u tushungansizlar. Bu idiom ba'zi oshko'z odamlarning ko'z oldidagi kichikkin manfaatni deb, kelgusidagi cho'ng foydadan quruq qoldiganligini tushuntirib beradi. Endi u tushunib olgansizlar.